بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى من أولو العزم نبي لردن بولمش إيسى عليه السلام 30 yaşlarida nabiy bo'lganlaridan keyin o'z qavmlarini nobokorlikdan qaytib Allohga iymon keltirish, Allohning aytganida yurish, qaytarganidan qaytishga jon jahdlari bilan da'vat qildilar, harakatda bo'ldilar. Lekin nobokor qavmdan u zotga quloq osadigani, u zotni hidoyatiga ergashadigani nihoyatda kam bo'ldi. Juda ko'p urindilar. So'ngra o'tgan suhbatlarda aytib o'tilgandek qator-qator mo'jizalarni ko'rsatdilar. O'zlarining tug'ilishlari mo'jiza. Onalariga tavsiya qilishlari mo'jiza. Qavmlariga beshikda yotgan hollarida kimliklarini bayon qilib, nabiy bo'lishlari, injil kelishi, boshqalarini gapirib berishlari mo'jiza. Mo'jizani mo'jiza ustiga bo'lishiga qaramasdan, yana loydan qush suratini yasab, puflasalar qush bo'lib uchib ketishini ko'rsatsalar, pes kasalini bir pasda tuzatishini ko'rsatsalar, onadan ko'r bo'lib tug'ilganlarni ko'zini ochishini ko'rsatsalar, o'liklarni tiriltirsalar, odamlar uyidan nima ovqat yeyayotganini, nimani saqlab qo'yganini ham aytib berishlariga qaramasdan, yana kufrlarida mahkam turdilar. Allohni aytganiga yurishga ko'nmadilar. Shunda Alloh Qur'onda aytadiki, shu holatdan keyin nima bo'lganini, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. فلما احس عيسى منهم الكفر قال من انصاري الى الله عيسى dedi Alloh taolo ulardan kufrni his etganida endi bular kofir bo'lib qolar ekan iymonga kelishlardan umid uzildi men his qildim deganida men ansori ilalloh dedi menga Alloh uchun yordam beradigan kim bor dedi Kim bor? Alloh uchun menga yordam beradigan, menga yaqin keladigan kim bor? Dedi qolal havariyuna nahnu ansarulloh. Havariylar chiqib biz dedi. Biz Allohning ishiga nusrat beruvchi odamlarmiz deb ajralib chiqishdi. Ya'niki haligi nobokor qavmning ichidan kufrga bo'g'izgacha botgan qavmning ichidan Isa alayhissalomni chaqiriqiga javob berib, o'zining iymonlik, e'tiqodlik ekanligi, Allohning nabiyisi Isa alayhissalomga yordamchi bo'lib, Allohning ishini yurg'izishga tayyor ekanliklarini e'lon qilib, bir guruh odamlar chiqdilar. Bularni Qur'oni Karim havoriylar deyapti. Havoriy degani ishonchlik, ixloslik, ajrab chiqqan o'zini butunlay bir ishga bag'ishlagan kishilar deyiladi. Ana o'shalarning ichidan bir guruhlar ajrab chiqib, o'zlarini Allohning ishiga nusrat berishlari, Allohga iymon keltirganlari, nabiyga ishonib orqasidan yurganlarini e'lon qilishdi. Haligilar bilan Isa alayhissalom xursand bo'lib, yana birgalikda ishlarini davom etib yuruvdilar. Haligi tanlangan, saralangan, ixloslik, iymon e'tiqodlik odamlardan ham yangi gap chiqib qoldi. Iz qala al-havariyuna ya Isa ibn Maryama hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas-sama.
haligi havoriylar, ishonchli kishilar, ixlosli kishilar, sadoqatli kishilar, ajrab chiqqan, saralangan odamlar aytdiki, hoy Iso ibn Maryam, sani Robbing bizga osmondan bir tuzatilgan dasturxon tushira oladimi dedi. Gapni qarang. O'zini nabiysiga, hidoyatchisiga, oxiratda shafoatchisiga hoy Iso ibn Maryam deyishyapti. Halbuki Rasulullohni sahobalari birortasi u zotning nomlarini aytishmagan. Ya Nabiyulloh, ya Rasululloh, bi abi anta va ummi, ota-onam sizga fido bo'lsin degan gaplarni aytishgan. Haligi sinalgani, iymonga kelgani, maqtalganini gapi bu. Ey Iso ibn Maryam deb xuddi og'aynisiga gapirgandek gapni gapirishyapti. Gapni bu yog'ini qaranglar. Sani Robbing bizga osmondan tuzatilgan dasturxon tushirib bera oladimi? Qo'lidan keladimi shu deyapti. Bu beodoblikni qaranglar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalari nechi ming bo'lsalar, 100 mingdan ortiq sahobiy bo'lgan bo'lsa, birortasi iymondan keyin Rasulullohdan mo'jiza so'ramagan. Bular iymon keltirib, biz ajrab chiqdik, xolismiz deb turib, yana ishonmasdan mo'jiza nima? Tushirib bera oladimi? Tushirib bersin emas. Tushirish qo'lidan keladimi deyishyapti. Shunda Iso alayhissalom tezda aytiladi, fattaqulloha in kuntum mu'minin. Mo'min bo'lsalar Xudodan qo'rqinglar, ularga gapni gapirmanglar. Shunda haligilar aytdiki, nuridu an na'kula minha. O'sha dasturxondan yemoqchimiz taomlaridan. Va tatma'inna qulubuna. Qalbimiz ham bir orom topsin. Va na'lama an qad sadaqtana. Sen bizga rost gapirganingni ham bir-biri qo'yishimiz kerak-da, deyapti. Ya'ni gaping rostmikin, yolg'onmikin, shu dasturxon tushsa keyin bilamiz, deyapti. Mana shu darajada holat bo'ldi. Shundoq bo'lsa ham Iso alayhissalom duo qildilar. Allohumma robbana anzil alayna ma'idatan minas sama' litakuna 'idan li awwalina va akhirina va ayatan minka. Allohum, ey Robbimiz, bizning ustimizdan bir tuzatilgan dasturxonni nozil aylagin. Ya'ni oziq-ovqat tayyor, hamma yo'q tayyor qilib qo'ygan dasturxonni tushirgin. Mana shu bizni avvalimizga ham, oxirimizga ham bir bayram bo'lsin. Sani o'zingni mo'jizang bo'lsin deb duo qildilar. Ana shunda Alloh aytdiki, bo'pti. Men uni tushirguvchiman. Lekin bilib qo'yinglar. Shundan keyin kufr keltirgan bo'ladigan bo'lsa, men uni hech kimni azoblamagan azobga duchor qilaman. Mana shunday, demak, holat yuzaga keldi. Nihoyatda og'ir bir holat bo'ldi. Iso alayhissalomga buni ustiga o'sha vaqtni yahudiylar qattiq dushmanlik qilar. Qayerga borsalar qarshi chiqar, fitna uyushtirishar edi. U zot bir yerda turolmasdilar o'shalarning fitnasidan. Onalari Bibi Maryam bilan hali u yerga ko'chib, hali bu yerga qochib, hali u yerga bekinib o'sha da'vatlarini qochib yurib qilardilar. Oxiri bo'lmay haligi dushmanlar Damashqni bir yomon zolim podshosi bor edi. Shu podshoga borib chaqimchilik qilishdi. Quddus tarafda bir odam chiqdi. O'zini nabiyman yoki xudoman deb da'vo qilyapti. Odamlarni yo'ldan uryapti. Sani ham tayinga suv quymoqchi. Nima desa deyishib haligi podshohni, zolimni achchig'ini chiqarishdi. Keyin u podshoh o'zini Quddusi sharifdagi valisiga xabar yubordi. Ana shu buzg'unchilik qilib yurgan odamni ushlab osinglarda boshini ustiga tikonni sanchib qo'yinglar tikonni degan buyruqni berdi.
haligi vali endi buyruqni bajarishga harakat qiluvdi. Yahudiylar hammasi unga askar bo'lib qo'shilishdi. İsa alayhissalomni topib o'ldirib, xochga osib, boshlariga tikanni sanchib qo'yishni rejasi bilan quvlashni boshlashdi. Jumadan shanbaga o'tar kechasi qorong'u paytda İsa alayhissalom o'zini oz sonlik havoriylari bilan qolgandilar. Bu voqealar qorong'ida, to'stapalonda bo'lganligi uchun noaniqliklar juda ham ko'p. O'sha İsa alayhissalom bilan birga qolgan odamlarni ba'zilar 12 kishi deydi, ba'zilar 13 kishi deydi, ba'zilar 17 kishi deydi. Necha kishi bo'lsa bo'lsin, bir uyga kirib bekinishdi. Qorong'ida turishibdi. Haligidan g'alag'ovur qilib kelishyapti, izlashyapti, u yerda yerini qilyapti, qochishni iloji qolmadi. Shunda İsa alayhissalom aytdilarki, kim meni tusumga kiradi dedi. U bir yosh yigit o'sha qavmidan eng yoshi men deb ortinga chiqdi. Qarab turib, bu bola yosh ekan dedilar, sen bu yoqda turib deb turib, kim meni tusumga kirishni istaydi dedilar. Hamma jim turardi, haligi yosh yigit yana chiqdi. Yana qaytardilar. Uchinchi marta ham shunday bo'lgandan keyin yana o'sha yigit chiqdi, o'sha sansan dedilar. O'sha sansan, ya'ni meni tusumga sen kirasan dedilar. Va unga va'dalarini aytdilar. Shunda haligi navbakorlar bostirib, eshiklarini bostirib kirayotganlarida, yaqin qolganlarida İsa alayhissalomni mudroq bosdi. Mudroq bosgandan keyin moridan Alloh taolo u zotni qutqarib o'ziga ko'tarib oldida, haligi kirgan yahudiylar İsa alayhissalomni tuslariga kirib turgan yosh yigitni o'ldirishdi. O'ldirishib ko'tarib olib chiqib, xochga osishdi-da boshiga tikonni qo'yishib qo'ydi. Keyin hammaga e'lon qilishdi. Biz İsa'ni o'ldirdik, deyishdi. Ana shu, demak, bo'lgan hodisa shu. Hodisa haligi aytgandek qorong'ida to'stapolonning ichida bo'lgan, har kim o'zini aytganini aytaveradi. Lekin haqiqat Qur'onniki. Qur'on haqni aytgan. U navbakorlarning qo'li İsa alayhissalomga tegmagan. Alloh taolo o'ziga ko'tarib olgan, buni Qur'onda aytgan. Va ma qataluhu va ma sadabuhu valakinnalloha, ya'ni ularni u o'ldirgani ham yo'q, o'ldirishgani ham yo'q İsa'ni, osishgani ham yo'q. Balki Alloh o'zi uni o'ziga ko'tarib oldi degan. Endi mana shu holatda Yahudiylar da'vo qilishadiki, biz İsa'ni tutib o'ldirdik. Olib chiqib xochga osdik, boshiga tikanni qo'ydik, boshqa gap yo'q, tamam. Masihiylar aytadiki, İsa o'lgan, ko'milgan, ammo 2 kundan keyin qayta tirilgan deydi. Yana bir turibi boshqa gapni aytadi. Uchinchisi, mana hammasi o'lgan, qayta tirilgan. Ya'ni odamlarni gunohini o'ziga olish uchun o'zini fido qilib o'ldi. Yana qayta tirildi. Xudomiz deydi. O'lib tirilsa xudo bo'ladimi? E'tiqodlari shu. Lekin bizning e'tiqodimiz bo'yicha İsa alayhissalom o'lganlari yo'q. Alloh taolo o'z zotini o'ziga ko'tarib olgan. Endi Rasul akram alayhissalotu vassalomdan ko'p hadislar rivoyat qilingan. Hadislarda Me'rojga chiqqanlarida İsa alayhissalomni ko'rganlarini, tushlarida ko'rganlarini aytadilar. O'rta boy odam, qizg'ich oq rangda, sochlari mayin deb, ozg'in deb İsa alayhissalomni hamma sifatlarini Rasululloh turli nimalarda, hadislarda aytib berganlar. Xo'p, Alloh taolo İsa alayhissalom innahu la'ilmun lis-sa'a, ya'ni İsa qiyomat kunini belgisidir. Ya'ni ki qiyomat kunida İsa alayhissalom qayta tushadilar, xochni sindiradilar, cho'chqani o'ldiradilar va yer yuzida adolat o'rnatadilar, İslom shariati bilan ish olib boradilar.
Mana shu haqiqat, bor haqiqat. Qolgani hammasi taxmin, yolg'on, o'zicha to'qilgan narsalardan iborat bo'ladi. Hatto Injillar, 4 Injil bor, qabul qilingani. Qabul qilmaganlar nechta bo'lsa bor. Shularda ham Iso alayhisalomning nasablari ham ikki xil. Ularning gaplari sal hasboslab gapirsa ham, tagini qaraydigan bo'lsa, Iso Maryam bilan Yusufun Najjor deganni zinosidan paydo bo'lgan bola deyishadi. Ba'zilari yo'q, endi u zino bo'lmagan, shu ota-onasi o'rnida yurgan deydi. Ishqilib shu nima bor? Ana shu e'tiqod bilan gapirgan gaplarida ham o'sha Yusufun Najjorga bo'ladigan nasabda ikkita Injilda ikki xil odamlar kelgan. Ya'niki hammasi taxmin, noto'g'ri, asli yo'q gaplar. Injillar ham shundan iborat. Iso alayhisalom davrlarida Injil bo'lmagan, u kishidan keyingilarning davrida ham bo'lmagan. U qancha yillar o'tib, o'sha hozir Barnabani Injilni nomi bilan aytilgan Yohanna, Paravistan 4 ta odam o'tirib olib Injil yozgan o'zlari uyida. Ha, bizga o'sha tepadan ilhom bo'ldi, shuni yozdik. Yozsa bo'lar ekan, boshqalar ham yozavergan. Keyin 300, 400 shuni atrofida Injil bo'lib ketgan. Bo'lib ketgandan keyin Konstantinopolning podshosi, Rim imperiyasining podshosi xristianlikni qabul qilganda qarasa haligi holat. Keyin hamma o'sha ruhoniylarni, patriarxlarni to'plab bir katta xonaga qamaganda shundan to'g'ri Injilni topmasang chiqishmaysan degan. Ular talashib, tortishib, 4 ta Injilni mana shu to'g'ri deb tan olishgan. Qolgan 300 palonchasini yo'qotishga qaror qilgan. Keyin u Konstantin degan podshoh ham mayli 4 ta bo'lsa 4 ta deb 3-4 tani qoldirishgan. Mana shunaqa, demak, almoyi aljoyi ishlar bo'lgan. Ana bu haqiqat faqat Qur'onning haqiqati. Iso alayhissalom Alloh emas, Allohning o'g'li ham emas, uchlikni biri ham emas. O'zlari Qur'onda aytgandek Allohning bandasi, nabiysi, kitob tushgan payg'ambari, onasiga yaxshilik qiluvchi muxlis farzand va ila oxiri. Mana shularga biz ishonamiz. Mana shu haqiqatlar ochiq oydin turishiga qaramasdan hozir bizi xalqimizni farzandlaridan birlari shularga iymon keltirib, masihiy bo'lib, kallasi aylanib cherkovga cho'qinishi yuribdi. Bo'lgan bo'lmagan deydiyolarni aytishadi. Alloh o'zi saqlasin bunaqa narsadan. Mana nabiylarning qissalari Qur'oni Karim asosida. Rasul akram alayhissalotu vassalomning sunnatlari, hadislari asosida eng pok nabiylarga Alloh bergan martabani o'zlariga qaytarib bergan qissalar hisoblanadi. Haqiqat mana shunday bo'ladi. Mana bu narsalarni, demak, biz mu'min musulmon kishilar sifatida Qur'onda kelgan haqiqat, sahih sunnatda kelgan haqiqat sifatida bilmog'imiz kerak. Chunki bu payg'ambarlarni hammasiga iymon keltirishimiz bor. Bizi iymonimizni ajralmas bir qismi. Agar biz Muhammad alayhisalomga iymon keltirsak, Qur'oni Karimga iymon keltirsak, la ilaha illallohni aytsak, namoz o'qib, roza tutib, haj qilib, zakot bersak, u Iso payg'ambar emas desak, musulmonligimiz qolmaydi. Qur'ondagi haqiqatni inkor qilgan bo'lamiz. O'sha 24 payg'ambardan qay birini payg'ambar emas degan odam tamom musulmonligi qolmaydi. Bu esa islom dinini bag'ri kengligidan, insoniyatni barcha yaxshilarini merosxo'rligi ekanligidan, merosxo'ri ekanligidan. Islom dini Allohning barcha dinlarini samarasini to'plagan olamshumul din ekanligi. Nabiy Muhammad sallallohu alayhi va sallam anbiyolarni durri ekanliklari. Qur'on o'zidan oldingi barcha ilohiy kitoblarni
ma'nolarini, haqiqatini o'ziga jamlagan Allohning oxirgi mukammal qiyomat qoyim bo'lguncha boqiy qoluvchi mo'jiz kitobi ekanligini dalilidir. Islom ummati barcha ilohiy kitoblar, nabiylarga ega bo'lgan ummatlarning merosxo'ri ekani, ularni davomchisi ekani, ularni hammasini e'tirof etishi, bag'ri kengligi, ularni hammasini birodarimiz, nabiyimiz deyishi. Mana shu 24 ta nabiy, Maryam ona, boshqalar hammasi keldi. Farzandlarimiz nomlari bor. Iso degan bolalarimiz ko'p, Musa degan bolalarimiz ko'p, Harun degani bor, Ibrohim, Ismoillar hamma yoqda. Qizlarimizga Maryam degan ismlarni boshqalarini qo'yamiz. Hammasi shu bag'ri kenglikdan. O'shilarni bir qismi ekanligimizni bildiradigan holatdan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo o'z nabiylari haqidagi qissalarni, demak, o'rganganimiz uchun ajrimizni, savobimizni ko'paytirib bersin. Ana shu qissalardan ibrat olib, yaxshi bir holatda, demak, iymon keltirgan holimizda Alloh subhanahu va taologa qurbat hosil qilib, o'z zotini rozi qilib yurishimizni o'zi ta'minlagan bo'lsin.